assalomu alaykum azizlar bugun sizlar bilan juda juda ajoyib bir atir haqida gaplashamiz qo'limda ko'rib turgan bu atir elizabet jeyms nirvana kompaniyasiga tegishli grammi ellik milligramdn iborat va amerika mahsuloti hidi juda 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 ajoyib bo'lgan bir atir bu endi azizlar atirni ko'rinishiga keladigan bo'lsak atirni ko'rinishi mana shu shaklda ya'ni oq ok qismlardan iborat karobkasi ham juda chiroyli agar siz kimgadir sovg'a qilmoqchi bo'lsangiz bu eng mukammal bir sovg'alardan biri bo'ladi azizlar endi bu atirni qaysi fasllarda tavsiya qilaman bu atirni man kuz va qish fasllarida tavsiya qilaman buni sababi bu ham mani tanlovim sababi man bahor va yozda juda yam kuchli hid keladigan biror bir atirni xohlamaganligim uchun man o'ta o'ta нежный bilinar bilinmas darajadagi atirlarni xushlaganligim sababli bahor va kuzda ayni shu tempda davom etib turib kuz va qishda o'sha tempdan biroz yuqorisini olaman lekin ba'zi insonlar manga o'rtacha dolar ham bo'lveradi ya'ni o'rtacha atirlar bo'lveradi deydigan insonlar bo'lsa aynan bu atir u kishilar uchun bemalol uch yuz oltmish besh kun ishlatishi mumkin bo'lgan bir atir hisoblanadi endi atirni ko'rinishiga keladigan bo'lsak azizlar atir mana shunaqa rangi bor xuddi shu kompaniyani oqi qorasi va birozgina фиолетовый bo'lgan rangi bor mani qo'limdagi oq ko'rinishi mana shu shaklda ya'ni oq holan mana yani, hozir ko'rib turibsiz qanaqadir katechalarga o'xshab ko'ringan lekin o'zi aslida kateycha lekin ustida qanaqadir tukonchadek narsalari bor qo'lingizni yurg'izganingizda dig'ir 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 narsali ichi ham mana shunaqa oltin rangda juda chiroyli ko'rinish azizlar o'ziz ko'zingiz bilan yorqin ko'rganingizda juda chiroyli juda anaqasi ellik milligramm bo'lishiga qaramasdan idish ancha muncha og'ir ko'rinishi o'ta богатый aslida bu um, atirmanga sovg'a tariqasida kelganida boshida idishini ko'rib man aynan bu kompaniyani hech bir atirini ishlatib ko'rmagandim va sovg'a tariqasida kelganida shunchaki atir olib kelibdi yigirma o'ttiz dollarlik atirlardan deb o'ylab hayolimda ochib ham ko'rmagandim lekin oradan qanchadir vaqt o'tdi esimga tushdi va man uni ochdim idishini ochishimga o ichidan chiqqan atirni ko'rinishidan man uni hidini ko'rmasdan sevgandim u atirnima lekin man uni olib hidini ko'rganimdan keyin bu atir mani atirim va man uchun yaratilgandek tuyulgan buni sabablaridan biri Men juda ham ko'p atir ishlatib ko'rganman juda ham ko'p brend atirlarni men o'zim shaxsan juda ham ko'pini yoqtiraman lekin bu atirni ko'rganimda ha bu meni ikkinchi sevimli atirim deydigan darajaga kelganman birinchi judayam mani sevadigan atirlarimdan biri shanel shanel juda ko'p atirlarni ishlatib ko'rganman juda yam ko'pini yoqtiraman va bu ikkinchi mani juda sevadigan atirimdan biri bo'lib qolgan hidi nima uchun man kuz va qishga moslashtiraman chunki hidi biroz og'irroq mani tempim uchun biroz og'irroq lekin hidi juda juda daxshat qanaqadir ko'lni xat masalan unda ko'lni bo'lsa bahor va um, yozda ham bo'ladi man bahor va yozda ham unaqa juda ko'lni hidlardan ishlatavermayman qanaqadir tarzim emas shaklim emas o'shaning uchun agar sizga anaqa bo'ladigan bo'lsa atirlarni aytdim hali o'rtacha atirlar sizga yoqadigan bo'lsa bemalol har kuni ishlatishingiz mumkin bo'lgan va yoninizdan o'tib ketgan besh metr naridagi inson ham sizdagi atirni hidini bittada farqlaydigan va buni hidi o'tkirmas masalan besh metr naridan sizni farqlaydigan darajada o'tkirmas lekin juda нежный hidi bor juda juda inson o'zga juda tortadigan o'ta dahshat bir hidi bor to'qson to'qqiz foiz ayolga yoqadi deb o'ylayman chunki atirimni qo'ydimmi уже yonimdagi yonimdagiinso albatta mendan atirimni so'raydi yoki bo'lmasam o'rtoqlarim juda juda sevgani uchun bir nechta o'rtoqlarimni o'zi olaman deb turib olishga işte, borganda birozgina puliga ko'zi qiymaydigan insonlar ham bo'lgan chunki man o'zim aytdim sizga boshida yigirma o'ttiz dollarlik atir bo'lsa kerak deb o'yladim lekin man osha magazinda ko'rib qolib so'raganimda ancha muncha qimmatligini bilganimda ha o'shaning uchun ham hidi juda anaqa ekan o'ta нежный va judayam o'zini стойкийligini qoriydi masalan bir hafta ikki hafta uch hafta u hidni olmaysiz qachonki siz u kiyimni kir mashinaga solasiz kir mashinada yuvib yuvib aylantirasiz o'shanda ham baribir u hid yuz foiz ketadi deb aytolmayman shu darajadagi bir atir ishlatishingiz yuz foiz tavsiya qiladigan sifati bomba bir narsa haqida gapirdim hozir bu qancha qanchalik sotib olmagan bo'lishimga qaramasdan tugasa sotib olgan bo'lardim azizlar juda juda sevib ishlatadigan bir atirimga aylanib bo'lgan agar sizlarda yanada savollaringiz bo'ladigan bo'lsa komentariyalar qoldiring instagram telegram kanallarimga murojaat qiling bu orada azizlar man bu atirni подdelkasini ham hech ko'rmadim probniklarini ham umuman ko'rmadim mahsulot brend mahsulot xuddi shaneldaka yoki versachi yoki doljigabana kabi bir juda brend kompaniyalardan biri hisoblanadi videoyim yoqqan bo'lsa layk like, bosishni unutmang azizlar